Shunchalar qimmatmi shu pulsiz zulmatmi? Boylik eng ulug' ne'matmi? Yo'qmi inson qiymati? Dunyo shunchalar. Amaki, tinchlikmi? Yarim kechasi yomg'irda остановка da yig'lab o'tiribsiz. Man u uyga qaytib bormayman. Nimaga? U menga farzand bo'lolmadi. Пошёл dedim, chiqib ketdim. Mana menga maylimi, sizni bitta quchoqlasam? E? Man yoshlikda otasiz o'sganman. Menga ota bo'ling. Hech narsaga muhtoj bo'lmaysiz. Qandoq bo'larkan? Yuring, yuring, Adajon, yuring. Yo'q, e. Ha, mana shu дом da turaman, yuring. Mana shu xonadon bizani xonadon. Endi mazza qilib o'zingizni uyingizdagidek yashayvering. Hadi. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Nima ovqat qilding? Osh yaxshi ko'raman. Mastava? O, ana achchiqqina mastava yeymiz birinchi. Ha, Mo'minjon bo'lmasa man qaytaman. Yo, to'xtang, to'xtang, to'xtang. Qaytdim. Osh qil, to'k tasha uni, osh qil. Xo'p. Yaqinda kuni. Ada, mana shu zal sizga chiroyli qilib joy solib beramiz, maza qilib uxlaysiz. Ha, man двухспальный da yotmoqchi edim-ku. Ha, u yoqda keliningiz bilan biz uxlaymiz edi. Ha, man qaytaman, Mo'minjon. O'tiring, o'tiring, bo'ldi. Ozoda, Qonun aka? Shuni zalga o'zimizga joy sol, zalda yotamiz. A, nimaga zalga joy solaman? Nima deganing, sen aytgan ko'rmaysanmi? A, o'zimizdan joy bor-ku. Mo'minjon, Mo'minjon, man qaytaman. Siz jim turing. Aytganini qil deyapman senga. A, xo'p. E? E, kim bor? Man bor edim, ada. Ay, Mo'minjon bo'lmasa man qaytaman, ketdim. Yo'q, to'xtang, to'xtang, chiqolma, chiqolma, mana chiqolma. Ha, ada, ovqatingizni ham yemabsiz, tinchlikmi? Zerikdim. Xonamda bitta televizor bo'lsa, olib berasanmi? Ay, ada, ha, zalda televizor bor-ku. Man qaytdim, Mo'minjon, ketaman, man Ha, qaytdim. bo'ldi, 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 bo'ldi. To'xtang, to'xtang, bo'ldi. Keyin sizni zo'r joyga olib boraman. Yuring. Mana, ada, xohlagan razmerdagi televizorlaringizni tanlashingiz mumkin. Oho, bu yoqda televizordan tashqari juda ko'p narsa bor ekan-ku. Mana bu telefoni ham qanaqadir menga yoqib qoldi. A, manimcha telefoningiz bor shekilli. Mayli, man qaytaman, Mo'minjon. Bo'ldi, bo'ldi, mayli, oling, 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 oling. Xush kelibsiz. Rahmat, rahmat. Qizingiz juda aqlli, baraka toping. Kuyovim ham o'zi aqllida. Qarang, sizday mehribon insonni olib kelibdilar. A, pochcham ko'rinmaydilar. O'tib ketganlar. Yo'q, mayli, xo'p. Nechinchi yilsiz? 79. Yo'q, tavba, qarang, man ham 72-yilman, совпадение, uni ustiga bo'ydoqman. Tushunmadim, nima demoqchisiz? Mo'minjon, man qaytdim, qo'y, qarang. Qarang.